alaykum, aziz hamshaharlar, yurtdoshlar, siz internet orqali kuzatib o'tirgan hurmatli kuzatuvchilar hammalaringizga assalomu alaykum. Demak, yana efirda birga bir ko'rsatuvi. Bugun ko'rsatuvimiz mehmoni Bahodir Orifjonov. Azizlar, ko'rsatuvimizning qoidasi oddiy. Telefoningizga 10 dona qisqa-qisqa hazillarni yozib olasiz-da. Ana shu hazilda bitta siz, bitta men o'qiyman. Agar siz o'qigan hazilga men kulib olsam, sizga 1 ochko. Men o'qigan hazilga siz kulib olsangiz, menga 1 ochko yoziladi. Ya bir. Birga bir o'tirib siz bilan bellashamiz. Agar Bahodir meni bugungi ko'rsatuvda taslim qilsangiz, sizga ajoyib sovg'a bor. Mana shu sovg'a yutib olishingiz mumkin. Agar mavoda yutqizib qo'yadigan bo'lsangiz, sovg'adan quruq qolasiz. Yaxshilab eshiting. Osh yeyotganingizda qovog'ingiz ishib ketsa nima bo'lasiz? Nima bo'lishi mumkin? Osh yeyotganingizda qovog'ingiz ishib ketsa osh qovog'i. Mayli. Tasavvur qiling, qattiq shamol turib, uyingiz shifrini uchirib ketdi. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Uyingiz tomi ketib qoladi. Har bir odam kimidir sog'insa, kipriga tushadi. Shunga ishonasizmi? Men rimlarga ishonmayman, to'g'risi. Siz bunga ishonmaysiz. Chunki sizning kipringiz bas sochingiz tushadi. Mayli, yaxshi. Men o'zi magazinda ishlayman, parashyut sotaman. Xolasiz, sotishim mumkin. Olasizmi? Olaman. Olasiz. Mabodo uchib ko'rasiz, ochilmay qolsa olib kelasiz, qaytarib beraman. Pulingiz. Sinab ko'rasiz endi. Navbatdagisi eshiting. Yangi yilda nega qorbobo sizga sovg'a bermay qo'ydi, bilasizmi? Mana shu savol meni ham qiynaydi haqiqatda. Nimaga bermay qo'ydi ekan? Sababi siz o'zingiz qorbobo yoshiga yetgansiz. Siz o'zi qorboboga emas, bolalarga sovg'a berishingiz kerak, tushunyapsizmi? Xullas, yo'l katta trassa. İkkita dan xodimi mashinasi to'qnashib ketdi. Bittasi o'yindan chiqdi, ikkinchisi chapga olib qochib stolbaga urdi. Ayb kimda bo'ladi? Kimda bo'ladi? İkkita dan xodimi deyapti. Buni конечно ayb stolbada. Gugutchi boshini qaysi nima bilan bilasiz? Gugutchi boshini qaysi? Yonib ketadi. Kuchliroq anaqalar yotmasa bo'lmaydi shekilli. Dunyoda eng ko'p ishlatiladigan 3 ta so'z nima? Qaysi so'z? 3 ta jumladan iborat so'z. Men seni sevaman. Madinchina. Yaxshi. Tasavvur qiling, osh yeydigan lagan bor. Lagan shamolda uchib ketsa nima bo'lishini bilasiz? Shamolda? Shamolda lagan uchib ketsa nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Shamollagan. Agar tushingizda odam tush ko'radi-yu, hojatxonani ko'rsangiz, undan foydalanmang. Nimaga bilasiz? Nimaga? Tuzoq bo'lishi mumkin. Yaxshi. Qovog'ingizni ari chaqsa nimaga aylanasiz? Qovoq ariga. Endi mana sizga tilni bilasizmi, ingliz tili, rus tili. Masalan, xotin bir oyga onasinikiga ketdi degan jumlani inglizchasi qanaqa bo'ladi? Xotin onasinikiga bir oyga ketdi degan so'z inglizchasi okay, yes bo'ladi. Yaxshi. Oyasi. Bitta xotini bor odamdi. A, buni xotini bor deyishadi. İkkita xotini bor odamdi. Ya'ni qo'sh xotinli deyishadi. Uchta xotini bor odam nima deyishadi? Uchiga chiqqan xotin bor. Endi tajribadan kelib chiqqan savollar bo'lyapti. Mayli. Qorboboga xat. Hurmatli qorbobo.
o'zimga so'ramayman, to'g'risi o'zimga kerak emas, chunki o'g'limga esli xushli sohib jamol 50 kilodan oshmagan yana bitta ona bergin o'g'limga. Men kerak emas. Ilon 8 oyoqdan kalta yesa nima qiladi? 8 oyoqdan kalta yesa? Ilon 8 oyoqdan kalta yesa nima bo'ladi? Nima qilish? Shikoyat qilish mumkin. Nima qilish? Shikoyat qilar. Mani 8 kishi talpa qildi deb yozib beradi. Yaxshi ham 40 oyoqdan yema kerak ekan. Piyolaga choy quysiz, mana irimlarga ishonar ekansiz. Ustida anaqa shamam deb yursa, uyga mehmon kelyapti deyshadi. Shama yo'q bo'lsa nima bo'ladi? Dur, dog suv ichyapsiz, dog suv. Sochi uzun qizlarni maktabda bolalar sochidan tortishadi. Soch kalta qizlarni nima qilishadi, bilasiz? Nima qilishadi? Qoshidan tortishadi. O'zi xullas hayotda ko'p kuzatganman-da men ham soch kalta qizlarning qoshi uzun bo'ladi, to'g'ri aytasiz. Minus 35 gradusga dunyoda chidaydigan 3 xil jonivor bor ekan. Birinchisi pingvinlar, minus 35 gradus. Ikkinchisi oq ayiqlar, uchinchisi o'zimizning minyupedagi qizlar. Minus 50 ga ham chidaydi, bilasiz. Real Madrid klubini muxlislari bor-a? Bor. Realchilar deyiladi, to'g'rimi? Mana shu realchilar hayotga real ko'z bilan qaraydi, to'g'rimi? Barsachilar qana ko'z bilan qaraydi? Qana ko'z bilan qaraydi? Barsa ko'z bilan. Avayli. Agar 1976 yili bundan necha yildir oldin endi? Alla Pugachovani xonadonda quvonchli hodisa yuz berdi. Uni eri tug'ildi. Maksim Galkin. Rahmat Bahodir, sizni tabriklayman. Ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun avvalo sizga rahmat. Mana shu uylanganmisiz? Albatta. Bu ayiqcha. Buni xotiningizga borib bering. Bizning nomimizda xotiningiz ko'rsin ayiq bilan sizni farqingizni bilsin, sizni ayiqcham deb erkalatadi deb yozgansiz. Mana sizga tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Azizlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Navbatdagi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Birga bir ko'rsatuvni kuzating, o'tkazib yubormang. Navbatdagi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling. Yuzingizdan kulgu tabassum hech qachon arimasin. Rahmat.